Bu hayotga bir bor kelasan. Hayot lahza, hasrat, dard emas. Aytdim, yana o'zing bilasan, o'zingni ko'p qiynash shart emas. Tinmay ishlab charchasa biri, unga taqlid qilmoq shart emas. Kimdir kimga aytganda sirin, sen qiziqma, bilmoq shart emas. Baxtni chaqir o'ynab kulgani, quvonch mehmon bo'lsin, gard emas. Yaxshi inson bo'lsang bo'lgani, buni isbot qilmoq shart emas. Nafsing uchun qul bo'lma aslo. Bundaylarni hech kim mard emas. Yashash uchun yegin u, ammo yemoq uchun yashash shart emas. Yalinmagin burningni to'kib, ishqdan o'lgan odam mard emas. O'tirmagin tag'in tiz cho'kib, yashash kerak, sevish shart emas. Alloh uchun ishq bu boshqa gap. Uni sevgan aslo band emas. Bomdod o'qi har kun ertalab, lekin e'lon qilmoq shart emas.